Dilshod Sultonovich, mana Payariq tumaniga rahbar bo'lganingizga ham 1 yil bo'ldi. Albatta viloyatimizning eng katta tumanlaridan biri. Ishi ham o'ziga yarasha murakkab. Dastlabki 1 yillik xulosalar qanday bo'ldi? Hudud jihatdan ham, hududni joylashuv jihatdan ham, masalan, viloyatda qishloq xo'jalik sohasida 2-chi tuman hisoblanadi. 128 000 gektar tuman hududini jam yer maydoni bor. Eng uzoq tumanda u kirishdan bu og'ir qarab 120 km territoriyacha. Tumanda eng katta muammolardan biri, birinchi men kelganimdan hisoblab ko'rganman, sanoat yo'nalishi, sanoat korxonasi bo'lmagan. Viloyatdagi sanoat ulushimiz aqalli 2%ga ham bormagan. Sanoatni olib kirish bo'yicha eng katta sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish yo'nalishi bo'yicha viloyat markaziy bankda viloyat hokimi iltimos qilib, hamma tijorat banklarini olib keldi. Bular bilan dastur qildik. Sanoat yo'nalishi. Mayli, katta zavod, katta fabrika qurolmaymiz ular. Lekin mayda-mayda ishlab chiqarish sexi. Shuni evaziga 27 ta dastur loyiha qildik. Endi bizda hozir so'mga hisoblasak, u qariyb 25 milliardlik loyiha edi. U faqat 2019ga mo'ljallanmagan. 2019-20 hali bu yilda ham hali oldimizda uni davom etadigan ijrosi borda qolmagan. Undan keyin nima qildik? Bizlar nima bo'lganda ham eksport tumanda eksportni o'tgan yilga nisbatan 6 barobar ziyod ijrosini ta'minladik. Masalan, rejamiz 3 million 163 000 reja edi. 9 million 424 000 bajardi 2019 yil. Bu degani, ya'ni o'tgan yilga nisbatan 5 barobar ziyod eksport qildik tumanda. 1 yil davomida qarib 8 ta yangi eksportyor tashkil qildik. O'sha eksportyorlarimiz bizni tumanda mavjud eksportda o'zi nima ekasan, Payariqda nima bor, eksport qiladigan mahsulot nima qilasan degan savol bor edi. O'zi men shuni o'yladim. Qishloq xo'jaligida yo'nalishda eksportni o'zi yo'q. Nimani eksport qilamiz? Lekin tumanda 4,5 mingdan ortiq eksportbop mayiz uzum mahsuloti ekadigan maydonimiz bor. O'sha bitta masalan chelak tomorqa xizmati degan tashkilotni tashkil qildik. Undan tashqari boya aytdim 8 ta korxona deganim, ya'ni qolganlari chetdan ham olib keldik. Toshkentdan ham 3 ta korxona, 4 ta olib keldik. Ularga mana lalmi yerimiz bor. 24 ming gektar lalmi yerimiz bor. 24 ming lalmi gektar yer maydondan bizlar hali samarali foydalanganimiz yo'qdi. Qarang, o'sha mayiz mahsulotini faqat tayyor mahsulotni olyapmizdagi yig'ib-yig'ib eksport qilyapmiz. Agar shuni yana qayta ishlab upakovka qilib bersak, eksportimiz 2 barobar ziyod bo'ladi, chunki qimmat sotamiz. U narsa uchun o'sha boya yuqorida aytib o'tgandek, ularga yer maydoni berdik, lalm yer maydoni, intensiv tok uzum maydoni 5200 gektarga loyiha qilganmiz. 5200 gektar loyiha. O'shandan o'tgan yilning o'zida 1,5 ming gektariga ekdik intensiv usulda. Tumanning o'z ichki imkoniyatlaridan foydalanish yaxshi, lekin bugungi kun talabi o'sha hududga ko'proq investitsiya kiritishni talab qilyapti. Chunki chetdan investitsiya kiritmasdan turib, hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish murakkabligi barchaga yaxshi ayon. Bu borada tumanda qanday ishlar amalga oshirildi? Endi investitsiya bo'yicha real investitsiya tumanimizga 3 million 400 000 bo'ldi. Dollar. 3 million 400. Bu to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya bo'ldi. Birinchisi, men o'zim tashabbus bilan o'sha oldin Tailandda ishlaganman, yurganim o'sha yerdagi tadbirkor orqali Xitoyni korxonasini olib keldik. Mana yuqorida aytib o'tganimdek sanoat mahsuloti deb. Dongyu qurilish LTD katta xorijiy korxonasini Payariq tumanida ochdik. Bizada xorijiy korxona ochildi. O'sha xorijiy korxona ga Abalum deydi, mana tepa, mana bizlar Jizzax bilan chegara joz lalmi tepada yerimiz bor. O'sha yerda bor yo'g'i 5 gektar yer berganmizlar. 5 gektar yer maydoni berdik. U hozirgi kunda g'ish mahsuloti ishlab chiqaryapti. Uni loyiha qiymati 3 million dollar edi. 2019 yilga 600 ming dollari, 2 million 400 2020 yilda belgilangan loyiha bo'yicha kelishuv.
u haqiqatan ham vazifasini bajardi. 6 oy bo'lyapti ishga tushganiga. 2 million 400ni 2020 da yangi uskuna bilan kelyapti. O'zi u korxona hozir borman bir ko'rsak, odam shunday havas qiladigan shunchalik texnologiyalarni olib kelgan. O'sha eng chekka polvonarg degan qishlog'imizdan 160 nafar odam o'sha qishloqda odamni ishlatyapti. 3ta xitoylik kelgan bor yo'q. Qolgan hammasi o'zimizda odam. Eng nimasi, bilasizmi, bir kunda 80 ta odam ikki smenada ishlaydi. 80 ta ishlaydi, bir kunda dam oladi, yana 80 ta, ya'ni 160 o'sha qishloqda odam. Ikki mahal sovqati beryapti. 3 million so'mgacha oylik olyapti. Eng o'rtacha oylik shaxsi 2 million hozir o'shalar. Mana shu korxonani kengaytirish imkoniyati yo'q. O'shani imkoniyati bormi? O'sha uchun aytganim, hozir unga biz yana 25 gektar qo'shimcha yer beramiz. Sababi 30 gektar yer maydon bo'lib, u bilan memorandum oldin kelishuvda ham xuddi shunday belgilangan. Men nima uchun o'shanga yer deb beraylik deyapman? Yer u yerda nima deydi? Lalm yer hech kim foydalanmaydi. Yana nima uchun o'sha bitta men soliq turiga misol qilaman, hamma narsani tagida kelib chiqadigan narsa soliq tushumi bo'lish kerak. Lalmi yer maydonimiz 24400 gektar lalmi yer maydonimizda hozir lalmi yunasi fermerlar bor. Fermerlar bilan suhbat qilamiz. 100 gektar fermeri bor odam 1 yil davomida bor yo'g'i 670 ming pul yer solig'i to'laydi. Lekin boyagi korxona mana hozir 6 oy bo'lishga tushganiga yer solig'ini o'zidan 52 million pul to'ladi. Jami obrot mablag'i, foyda solig'i, daromad solig'ini hammasini hisoblasak tumanimizni byudjetiga 425 million pul to'ladi. Bitta korxonaning o'zi. Men yozda viloyat hokimi rahbarligida guruhpa bilan Koreya davlatiga borib keldim. Koreya davlatiga borganimizdan keyin u yerda ham hamma ularda yana texnika, texnologiya juda rivojlangan. O'shalar bilan bizada o'sha respublikadagi O'zbekistonda elchisi juda katta yordam berdi bizga. O'sha yordam o'sha hududda Koreyaning eng yetakchi tadbirkorlari bilan bizlarni uchrashuv tashkil qilib berdi, sharoit qilib berdi. O'sha yerda memorandum imzolab kelgan edik. 10 million dollarlik loyiha Payariq tumanida bu ya'ni zamonaviy usuldagi issiqxona qurish belgilandi. Memorandum imzoladik. 100 gektar yer biz tumanimizdan ajratib berish memorandum imzoga. Hozirgi kunda bizdan kelganimizdan keyin avgust oyining o'zida korxona Koreyani bizda korxonasini ochdik, xorijiy korxonani. Xorijiy korxonaga hozirgi kunda 30 gektar hali dastlabki bosqichda birdan 100 gektar yerda bizlar ajratmadik, hali 30 gektar yerda ajratdik. 30 gektar yerdan hozirgi kunda 10 gektariga uskunalar kirib keldi. 650 ming dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya kiritib keldi. Bu ya'ni uskuna usulida. Hozirgi kunda bizga shart qo'ygan edi, faqatgina yerni tekislab berish bilan elektr energiyani tortib berish. Elektr energiyani tortib berdik, yerni tekislab berdik. Bular endi ishni hozir boshladi. Bu loyihamizdan 3 million 700 AQSh dollari 2020 yilga kirib keladi. Hozirgi boya yuqorida ikkita korxonani o'zi investitsiya hisobidan 2020 yilda oldimizda turgan o'sha 46 million dollarlik to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya jalb qilinishi belgilangan. Bu yerda chiqqan mahsulot to faqatgina eksport bo'ladi. Dilshod aka, bu iqtisodiy ko'rsatkichlar oshayotgani, investitsiya kiritilayotgani albatta hammasi mana shu hudud aholisini hayotini yaxshilashga, tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishga xizmat qiladi. Tuman oldida eng muhim muammolar nimalardan iborat deb o'ylaysiz? Payariq tumanining eng katta muammolaridan biri bu toza ichimlik suvi bilan ta'minlanish. 56% toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Viloyat hokimimizga rahmat. O'sha fevral oyida sayyor qabullarida oldida masala qo'yganimizdan keyin bizga o'sha xorijiy liniyalar hisobidan 10 milliard so'm mablag' ajratdi. 10 milliard mablag'ga bizlar 88 km yangi tarmoq, 35 ta ichimlik suv inshootini ta'mirlash, 7 ta yangi zamonaviyni qurish bo'yicha loyiha hujjat qilgan edik. Hozirgi kunda bu ishlarni to'liq yakunladik. 1 fevralgacha men oldingi safar ochiq muloqotda va'da berganman. 1 fevralgacha hamma tarmoq tortilib, o'zi tortilib bo'ldi, ishga tushadi. Shu bilan biz hozir mana shuncha 10 milliard mablag'ga shuncha kilometr shuncha narsa deganimiz hisobidan
bor yo'g'i 7%ga yaqin o'sarkanmiz. Va aytganimizda 62-63% atrofida bo'ladi. Lekin hozir biz bu bilan to'xtaganimiz yo'q. Fuqarolarimiz, tadbirkorlarimiz ham o'zini hisob nima mablag'larini hisobidan tarmoq tortayapti ayrimlari. Lekin juda ko'p fuqarolarimiz endi 4% aholi umuman qayerdan suv ichadi degan savol bo'lishi mumkin-da. Men unda tashish usulida suv bilan ta'minlaymiz, undan keyin quduqlardan ichyapti, u endi ses talabiga javob bermaydi. Bizlar mana bu yerda juda katta vada kachka degan narsamiz bor. Qarab 4 milliard so'mlik loyiha bo'lyapti. 2020-yilga o'sha loyiha bo'yicha taklif, nima rejalarimiz bor. O'shani agar ishga tushursak, Nariman hududi markazida toza ichimlik bilan suvni ta'minlash muammosi hal bo'ladi. O'tgan yil fevral oyining boshida viloyat hokimi kelib shu yerda sayyor qabul o'tkazdi va o'sha sayyor qabulda boshqa hududlarda sayyor qabullarga nisbatan eng ko'p murojaat, 600 dan ziyod murojaat tushdi. Mana shu sayyor qabul sizga qanchalik yordam berdi? Viloyat hokimi fevralda kelgan edi. Eng ko'p murojaat bo'ldi. Undan keyin mana yilning oxiriga kelib yana bitta qabul bo'lgandan keyin o'zi agar 600 ga yaqin murojaat bo'lgan bo'lsa, bunisiga 200 ga yaqin ham bo'lmadi. 150 ta murojaat bo'ldi-da, to'g'ri joylarda yurgan. Menga o'sha murojaat juda katta yordam berdi. Viloyat hokimini fevral oyida sayyor qabul qilib bergani tumanimizdagi juda ko'p muammoli masalalarni hal qilib berdi. Asosiy muammo xalqimiz oldida turgan bo'yicha ichimlik suvi, yo'l, elektr energiya transformator almashtirish va tabiiy gaz. O'sha murojaat asosiy muammomiz shu. Kommunal xo'jalik. Kommunal sohaga bog'liq muammolar. Yo'limiz bitta narsa, men umumiy holda aytib beraman. Men u xalqaro ahamiyatdagi yo'l yoki mana bu yo'l qurilish boshqarmasi balansizga taalluqli bo'lmagan ichki yo'l bor. Payariq tumanida eng katta ko'p yana yo'l men hisoblashim bo'yicha 2000 km ichki yo'llarimiz bor. 2000 km'da bor yo'g'i teng yarmi bor-ku g'olib aka. 1000 km. 1000 km'ni teng 2 ga bo'lsak, 1000 km'dan 300 km bor yo'g'i eski o'sha sobiq SSR davridan to hozirgacha asfalt qilingan maydon 300 km. 700 km tosh to'kilgan yo'llar. A teng yarmi 1000 km. Hozirgi mana qishda loy bo'ladi shuncha, yozda mana shuncha tuproq bo'ladi. Bizda birinchi navbatda oldimizda birinchi turgan narsa men shuning uchun hamma fuqarolar murojaat qilganda birinchi asfalt va'da bermayman. Hech bo'lmasa mana shu loyli ko'chani toshga aylantirib olaylik. Tosh yo'l yuradiganga. Keyin asfalt qilish bo'yicha ham harakatimiz bor. Bundan tashqari mahalliy budjet hisobiga men qarab 12 milliard so'mlik mablag' o'sha yil davomida belgilangan rejani ortig'i bilan bajarsizdik, imkoniyatdan qilib, ya'ni tadbirkorlarni ko'paytirish, legallashtirish hisobidan 12 milliard so'mlik mablag' ziyod tushirdik. Mana shu mablag'lar hisobida mablag'lar to'liq tumanimizda o'zida qoldi, tumanimizda o'zimizda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga sarflandi. Qilingan ishlarda ham aytib o'taman, 2 milliard 700 ga yoshlar markazi mana shu ro'parasidagi uni ishga tushirdik. Undan tashqari 700 million so'mlik yoshlar kutubxonasini qurdik. Undan tashqari eng katta tog'li hududimiz qarab 450 million so'mlik tog'li hududga tez tibbiy yordam shaxobchasini qurdik. 99 ta maktabimiz bor tumanda. 99 ta maktabda mana shu yangi 2019-20 yangi o'quv yili hisobidan qarab 100% demayman, 80% maktabimiz, 80 ga yaqin maktabimizni to'liq boradigan yo'l atrofida, maktab hududining atrofida trotuar qildik. Bundan tashqari eng katta narsa shu bu bog'cha yoshida yil boshida 17% edi qamrov. Mana 2019 yakuni bilan 42% qamrovga chiqdik. 120 ta uy bog'chalar tashkil qildik. 8 ta davlat sherikchilik asosida bog'chalar tashkil qildik. Davlat xususiy sherikchilik asosida. Undan tashqari 7 ta bog'chani 3.5 milliard so'mlik loyiha qiymatida bugungi kunda 4 ta sektor rahbari hamda tuman hokimining yoshlar bo'yicha o'rinbosari, moliyani rahbari hamda bog'chalarda rahbariga 7 ta bog'cha ta'mir talab bog'chani o'zimiz biriktirib olgan edik. Loyiha qiymati 3.5 milliard edi. Hozirgi kunda 3 tasini foydalanishga topshirdik. 4 ta bog'chamizda hozir qurilishlari ketyapti. Bir oy ichida bularni ham foydalanishga topshirdik. Eshitishimizcha
tuman rahbarlikka tayinlangandan keyin shu joylarga chiqib, aholi bilan suhbatlashgansiz, uchrashuvlar o'tkazgan ekansiz. Mana shu uchrashuvlarning biri Nakurt zonasida, Qizil olma degan mahalladami? Bu borganingizda o'sha yerda bir oqshom aholi bilan qolib suhbatlashgan ekansiz. Qizil olma degan joyda. O'sha Azim Suyun o'qigan maktabga bordi. Maktab o'qituvchilari, o'quvchilari bilan gaplashdi. Odamlari bilan suhbat qilsak, bilasizmi, odamlar nima deydi? Bizlarga deydi, hokim bo'l deydi. Suv demaymiz deydi. Soydan suv oqib keladi. U gaz deb aytmaymiz. Mavjud imkoniyat o'tin nima bor, istamiz deydi. Bizlarda keyin dedi, eng katta narsa men qoyil qolimda aholisi. Oqsoqol. Bizda kam ta'minlangan degan oilani o'zi bo'lishi mumkin emas bizga deyapti. Eng bizada kambag'al deb aytishga haqqimiz yo'q deydi. Lekin eng bunday og'irroq oilani ham 10 ta moli 20 ta qo'yib bor deyapti. Ana shu chorvachilik, mana dehqonchilik qilamiz, shundan foydalanamiz dedi. Men o'shalar uyiga boribdi, masalan, men borib qolib ketdimda, bir oqshom yotdim. O'sha o'tin boyagi issiqqina sandalni tagiga o'tirdik, boyagi o'tinni yoqdi pechkalarda. Ana u nima deydi, mevali daraxtni o'tini qanaqa issig'i ham boshqacha bo'ladi. O'sha yerga qo'yganimizda odamlari ochiq ko'ngil. Dilshod aka, mehmon va mehmondorchilikni ham o'ziga yarasha taomlari bor. O'sha bir olis qishloqqa mehmon bo'lganingizdan keyin ularni nima muammolari yechildi? O'sha qishloqqa mehmon bo'lganimning eng katta narsasi o'sha yerdagilar menga murojaat aytgan ediki, birinchi navbatda bizlarda aloqa yo'q, aloqa vositasi dedi. Telefon lina, telefon ishlamaydi dedi. Televizorlarimizga dedi, ko'radigan kanal yo'q dedi. Rahmat O'zTelekom antenna qo'yib berdi. Ikkinchisi o'sha antennani sputnikni olib beradigan uskuna o'rnatib berdi. Hozir o'sha Nak zonasiga internet ham ishlayapti, telefon ham ishlaydi, televizor va antenna ko'rsatgan tog'li hududga o'shani qilib berdi. Bu va'da bergan edi. Ikkinchisi kasal bo'lib qolsa tez yordam mashinasi toqqa mo'ljallangan bo'lsa mashina qilib berdi. Ular bizlarda tibbiy xizmat yo'q dedi. O'sha tez tibbiy yordam binosini qurib berdi. Ancha bir oqshom yotib kelgan evaziga o'shalarni xalqni fikrini bilib, ana shu narsalarni qurib berdi. Eng katta zo'r bog'cha qurib berdi. Bevosita viloyat hokimimiz, prokurorimiz o'sha yerga mas'ul bo'ldi bilsang. Bog'cha qurib berdi. Yonida katta poliklinikani ta'mirlab nima qilib berdi. Dilshod Sultonovich, 2020 yil payariq va payariqliklar uchun qanday yil bo'ladi? Oldingizga qanaqa maqsadlar qo'ydingiz? 2020 yil uchun Payariq tumanida birinchi navbatda menda eng asosiy oldimda turgan ustuvor yo'nalish bu o'sha xalqni rozi qilish birinchi navbatda. Xalqni rozi qilish uchun o'sha oldimizda turgan kommunal sohada bitta narsada xalq birinchi iqtisodiy jihatdan to'q bo'lsa, oyligi bo'lsa, ish haqi bo'lsa, qonun bo'lsa, ro'zg'ori tinch bo'lsa, bizlarga yordam beradi navbat. Oldimizga muammo qo'yib qo'ymaydi. O'sha narsani qilishimiz uchun boyaga aytganimda, u bitta yo'nalishda deb ayta olmayman, hamma sohada bir xil olib borishimiz kerak. Qishloq xo'jaligida ham, sanoatda ham, iqtisodiy ko'rsatkichda ham, ijtimoiy sohada ham xalqni ongini, fikrini o'zgartirish bo'yicha ham, hamma soha bo'yicha parallel ishlashimiz kerak.